Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Val aqibatu lil muttaqin vassalatu vassalamu ala rasulihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Allohim, o'zingga behisob hamdu sano va shukronalarim bo'lsin. Rasuli Muhammad sallallohu alayhi vasallamga salovat durudlar bo'lsin. Ya Robbi, bu go'zal zaminda, qadim bayting qarshisida, Allohim, takror takror bo'lishlikni nasib etgan zot, mehribonsan, chiroyliksan, qudratliksan. Albatta duo qilishlikka ilhom bergan zot, bizlarni yaratmasdan avvalroq bu duolarni ijobatini hozirlagan Robbil alaminsan. Ya Robbi, chiroyligim muborak kechalarda iltijo qilib so'rayman, Parvardigor olam. Yurtimni hamisha tinch qilgin, osoyishta qilgin. Allohim, rivojini go'zal qilgin, taraqqiy yettirgin o'zing, Parvardigor olam. Elimni, yurtimni nasibasini halol pokidan bergin. Parvardigor olam, ya Robbi, har xil balo ofatlardan, Allohim, o'zing asragin yurtimni. Har xil dushmanlarni yovuz niyatlardan o'zing asragin, Parvardigor olam. O'zingdan so'rayman, Allohim. Allohim, bizlardan duo umidvor bo'lganlarni haqqiga xossatan duo qilib so'rayman. Parvardigor olam, kimiki bizlarni xizmatlarimizni kuzatib, Allohim, ko'ngilda nimaki murodda duo umidvor bo'lib turgan bo'lsa, Parvardigor olam, barchasidan xabardor zotsan, Parvardigor olam. Barchalarni orzu istak murodlarini dunyo oxirat uchun xayrli aylab, Allohim, barchalarni duolarni ijobatini bergin. Parvardigor olam, barchalarni, Allohim, ikki dunyo baxt saodatga yetkiz, ikki dunyo darajatini go'zal qil. Ularni haqqiga avvalin oxirin oshkorai maxfiy qilgan duolarimni ijobatini bergin, uni bardavom qilgin. Allohim, ya Robbi, Allohim, chiroyligim, mehribon. O'zing bu manzillarni shunday bir go'zal aylagansanki, Allohim, kelmaganga bir armon, kelganga ming armon manzil. Bu gal ozroq sinov berding, Allohim, chidolmay qoldim, Allohim, sog'inchimdan, ya Robbi. O'zingdan so'rayman, Allohim. Barcha kelmaganlarni, umidvorlarni tez fursatlarda sababi moddiyatlarni yaratib, bu baytingga yetkazdirgin, Allohim. Ya Robbi, o'zing oson qilgin, kelib sening baytingni tavof aylab, rasulingni ziyorat aylab, u zotni shafoatiga, o'zingni rahmatingga munosib bo'lguvchilardan qilgin. Parvardigorim, mehribonim, chiroyligim, kelganlarni qayta qayta kelishligini nasib qilgin. Allohim, o'zingdan so'rayman, duolarimni go'zal ijobatini bergansan. Shak shubham yo'q, Allohim, bironta duom ijobatsiz qolmagan. Allohim, bu duomni ham ijobatini bardavom qilgin. Ya Robbi, chiroyligim, mehribonim, o'zingdan yolvorib so'rayman. Eng aziz, eng ulug' aylagan mehmonlaringni xizmatini qilishlik sharafini menga bergin. O'zing rozi bo'ladigan darajada bu sharafli xizmatni ado etishlikka kuch quvvat bergin, shijoat bergin, Allohim, Parvardigor olam. O'zing moddiyatlarni go'zal tarzda ato etgin, Parvardigor olam. Ya Robbi, Allohim, Parvardigorim, chiroyligim, o'zingdan so'rayman. Bu rukni yamoniyda har bir farishta, 70 ta farishta har bir qiladigan duoyimga amin deb turgan bu manzilingda, Allohim, baytingni tavof aylab so'radim. Bu duoyimni ijobatsiz qo'ymagin, Allohim. Mehribonim, chiroyligim, o'zingdan so'rayman. Allohim, o'zing bu duolarni ijobatini bergin. Sendangina muhtoj bo'lib so'rayman. Sengagina mustor bo'lib so'rayman. Allohim, bir qulingni, bir cho'ringni onasi bir quvvatchang bo'lib, ojizlik ila so'rayman. Gunohkorlik ila so'rayman. Allohim, bu duolarni ijobatsiz qo'yma. Amin, amin ya Robbil alamin. Amin, amin ya Robbil alamin. Amin, amin ya Robbil alamin. Amin, amin ya Robbil alamin.